Ketdim. Hurmatli vatandoshlar, sizlarga Mahmudjon kanali taklif qiladi. Do'stlar, ota-onangizmi, ahli ayolingizmi, farzandlaringizmi, singlingizmi, xolingizmi qo'yingki, butun bosh o'sha 7 yoshdan 70 yoshgacha qadrdonlarni xursand qilish uchun ajoyib imkoniyatni taklif qilamiz. Mana bunday do'stlar, Qur'on kitoblarini do'stlar va tasbihlarni xoling, toshli xoling, elektron zamzam suvlari, hamma yo'q bor, pulni komplekt do'stlar, mana paslarini ham o'tsak, joy namozlari ham ichlarida pulni komplekt sovg'alarini sizlarga taklif qilamiz. Aytib o'tgandek, vatandoshlar 13 ta joyga, o'sha 13 ta viloyat ga yetkazib beramiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi deysizmi? Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston polni dastafiyalar bor, tabriklab kelish xizmatlari bor. Aytib o'tilganidek, mana sovg'alar polni upakovka qilingan, ketyapti mana do'stlar Sirdaryo viloyatiga, Boyovut tumaniga. Demoqchi bo'lganim, ekrandagi nomerga murojaat qilsanglar, mana shunday chiroyli qilib yetkazib berish xizmatlarini taklif qilamiz. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar, yaxshi kunda diydor ko'rish nasib qilsin. Rahmat akalar, klassni bosib qo'yasizlar. Aka, yili nechchi buni? 2009. Do'stlar, Nexia 2 dan boshlayapmiz. Class Lakda emaslar. Qor. Anjon mashina bozoridamiz aka, 15-yanvar. 2009-yil ishlab chiqarilgan mana bunaqangi stalnoy svetdagi Nexia 2. Qanaqa aka kraskalari? 2ta krilo, orqa krilo, lak sepilgan. 2ta krilo, orqa krilo, lak sepilgan jigarlar, fons gibrid motor, gazlar va bu tomonidan mana sizlarga holat ko'rinishi. Aha, yaxshi. Xo'p, motor, hadavoy, korobka. Motor, hadavoy, korobka zo'r, xudo xolos akan. Usitr almashmagan, ha? O'ziniki. Tegilmagan. Yurgani qancha ekan? 487. 487 ming yurgan, ichki xolos, yanchi xol, bar, patolog, stoykalarni ham ko'ringlar holatlarini. Yaxshi. Kimmi? Nima ekansiz? Ko'ringlar holatlarini, chiqib tushish joylari. Aha. Balonlari mana aka. Mana do'stlar, ko'yla holatlarini. Puli qancha aka buni? 5300 dan o'tiramiz. 5300 akalar kami bor. Variantchi. Banchga beramiz. 15 kunga akalar. 10-15 kunga bo'lsa gaplashaveramiz deb ham deyapti. Telefon nomeringiz? 90 107 17 44. Bozor qildimmi? Qancha? 4.5. Akalar 4500 ga berilmayapti. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Davom etamiz. Qani nima aytdik, brat? Assalomu alaykum. Rashil havas qilaringiz. Rahmat, rahmat. Nima gaplar? Har anaqa bo'ldi. Ha, aka, hozir o'taman. Bu biz olib qo'ying, videoga ketyapti, ushlab tursangiz bo'lar. Gapiravering baland baland. Rashid dillarga salom, musofir. Sovuq yomon bo'lyapti. Rossiyada sovuq sovuq deysizlar, O'zbekistonda ham qaqshatib yuboryapti, aytibdi. Ha, minus 20 ga chiqib ketyapti. Kechqurunlar akalar, pechkalar ham yordam bermay qo'yapti. Mashinalar qatib qolyapti. Shuning uchun hozir ko'p kiyimlar bozorga tushmagan. Black klassni bosorasiz akalar. Davom etamiz. Bo'laveradi. Boy aka, mashina tamizmi? Sog' bo'ling. Telefoningiz, perchatkangiz ishlaydimi sensorga? Ishlayapti. Sog' ko'ringchi. Ha, bo'ldi, o'zi uribman. 2000 necha dedingiz? 2010. Akalar, oppoqdan yana bitta Nexia 2 2011 1.6 konditsionerlar. Hurmatli akalar, opalar, orangizda migratsionni kartani yangilash uchun Qozog'istonga kirdi chiqdi qilish niyatida yurganlar uchun Mahmudjon kanalidan chegirmalar asosida sizlarga Starrex, Hyundai, Elantra kabi mashinalarda do'stlar, 6 o'rindiqli mashinalarda, komfort mashinalarda chegaraga kelib chiqishingizni ta'minlab beradigan akalar nomerini taklif qilaman do'stlar. Mahmudjon kanalidan oldim desanglar, jigarlar albatta 500 rubl skidkalari bor. Rahmat, klass bosib qo'yinglar. Nerlari bilan akalarim, ko'rasizlar. Salonlarimiz luks. Qayerdagi mashina aka? Asakani mashinasi. Ana, yurgani qancha buni? Motorlar yangi qilib qo'ydim. Probegachi probega. Probeg 520. 520 ming yurgan, motorlar qilingan. Oldilari, usitlari yaxshi. Bir tomoni yechilgan. Bir tomoni mu tomonmi? Mash tomon yechilgan holati. Yana qayerda bor kraska? Akalar, 30% atrofida deyapti. Bir qator ko'rsatib olaveramiz, muammo emas. Mana salonlarimiz polni luks, linonim, polik, stoyka, bar do'stlar, ichlarini ham ko'rinishi, holati, patologlari. Bemalol kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Yaxshi. Xo'p, hamda tomosha, mana ichki salonlarini ham ko'ringlar. Holatlarini, chiqib tushish joylari, patolog qismlari, eshiklarimiz do'stlar.
muz hamma yo'q muz akalar. Orqa tomon. Bu tomondan ham bitta ko'rinishini ko'rdinglar. Jigarlar dog'lar sukam deyapti. Kelib ko'rib olib ketaveradi. Zapas, temir metan, arqon barqonlar ham beriladi, muammo emas. Mana choklar ham akalar. Qancha bu aka puli? 5500 akalar kamini qilib beramiz. Murojaat qilasiz. O'zlarining nomida. 5 tipasiga berasiz. Variant. Barterch. Pul kerakmi? Faqat naqd akalar. Shtirga pul kerak akalar. Lasset deysi bolalarga. Endi Lasset yo'lamiz deymoq. Nomerni ayting. 99-794-1053. Qaldimi buni bozor oshnog'i ayni ko'rdim. 5 qildi. Akalar 5 qildi bermadi. O'z haydab yurgan mashina o'zini egalaridan ustiga qo'ysa bitadi. Qo'ysa xudolar so'kan beraveraman demoqda. Yo'llarga. Akalar yili yangizdan so'raganlar bormida Next 2 ni 2014-yil ishlab chiqarilgan. Mana bu yerda banki boram bor ekan, hozirni ham so'rayman deganlar ko'rasizlar. Balonlarimiz samama balonlar, avto mashina kraska qanaqa? Kraska 2500 yangi. Qayerda aka? Kirilodi past qismida, qolgani past. Orqa kirilodi 3 ida. Orqa kirilodi 3 ida, yengil. Assalomu alaykum. Sizga mashina bu? Asakanik. O'z haydab yurgan mashina? O'zimiz, tirichilik olgan bu. Yurish turishi qanaqa? Yurish turishi ham yo'q, ijoz zo'r. Motor, hadavoy, korobka. Hadavoy zo'r 100%, korobka ham yaxshi, motor ham yaxshi. Motor ham yaxshi, xudo xolosa ochilmagan, netmagan do'stlar, ko'ringlar. Avtomashinani padraniklarini ko'rdinglar, gidrolika, antispress, chok qismlarining holatlari hamda jigarlar ko'rib turibsizlar, gazlar o'rnatilgan. Kelib ko'rib olib ketaveramiz. Yurgan qancha dedingiz? 192 000. 192 000 yurgan, 2014, ikkita joyda petnosi bor. Avtomashina mana sizlarga salonlari. Linonim, Polik, Prostoyda Lux qilgan ekansizlarda. Ularni ham holatlar ko'rinishlari, holati va stokalarini ham deganidek, stokalarining holati. Orqalarga tanjirovka qilib qo'ygan. Yaman muzlab ketdi, o'machi akalar, yaman muzlab ketdi-yu. Mana salonlarni ham ko'ringlar holatlarini. Xullas, aka mashinani oladi, minib yuraveradi, kamchiligi yo'q. Kamchiliklar yo'q. Olasiz, to'liq akalar minib yuraverasiz. Mana choklari, bu tomondan ko'rinish choklari. Gazlari, balon, malon, hadavoy, padavoy ekan hammasini qilib qo'yganmiz demoqda mana. Ko'rishlari mumkin holatlarini ham va o'ng tomondan ko'rinishini. Pulini qancha deyapsiz uni, boy aka? 7200. Akalar, kamini qilib beramiz, telefon qilib olib ketaverasizlar. Variantchi? Variantga bir oyga beramiz. Barterchi? Barter devo mashinalarga bo'ladi. Akalar, ajdaniya yo'llari bor, barterga, devoga maslahat qilamiz deganlar, murojaat qilasizlar. Bozor qildim buni? Qancha qildi? 63 berish. 6300 ga bermadingiz. Oz qoldim ish qilib. Endi ko'tarilsa beramiz. Ko'tarilsa beramiz. Nomerni ayting aka. 94-lik. 479. 06-08. Akalar, olib ketasizlar. Jentrani qo'shib qo'yaymi akam? Reklamaga. Necha yil? 2006. Lasetti jentra qilinganimi? Qop qorasidan ana so'ragandilar 2006-yil ishlab chiqarilgan. Lasettini jentra qilingani, birodarlar. Birodar azizlar, balonlarimiz 15. Aka, kraska qanaqa bunda? Jentra bo'lganiga shuna bo'lgan, to'g'rimi? Kaltaga ular. Ata ko'rgan joyi 100% garantiya. Probegichi? 500 ming yurgan do'stlar, mana salonlarimiz Aqua Print, kojinni afshibka, rullarini ko'rishlar mumkin. Tarjima ham so'ng ekan. Maytafon o'rtoqlar, barlarda ham mana bunaqaning uzi qorasi ko'rib turgan bo'lsanglar, bemalol kelib ko'rib olib ketaverasiz. Kalit toching-chaki, bitta yurgan ko'rsatib qo'y, kalitni burab qo'ying. Yurgan bitta ko'rsatib qo'yaklarga. Burab qo'y, bo'ldi, bo'ldi. Qaytaring, bo'ldi, bo'ldi. Orqalarini ham anasiz ko'rinishi, holati. Aka, motor. Hadavoy. Korobka. Yo, rasxod nima yo'q. Dokumenti ham mashina? Qayerdiki bu? Chinobotni mashinasi o'zlarining nomida akalar, kelib ko'rib olib ketaverasiz. Bitta oldidan ko'rinishini ko'ringlar sizlar akalar. Hol ablisovkalarini qop qorasidan qo'ygan. Holati xudo xolasi kam deyapti, muammosi.
avtomashina kelib ko'rib olasizlar. 1.6 motor, podranik, gidralik, holat, ko'rinishi behijolat kelib ko'rib olasizlar. Gap so'z yo'q, akalar. Qani aka ochildimi bu? Puli qancha buni? 8 ming deyapti. Variantchi? Yo'q, faqat Faqat naqd gaplashamiz. 8000 akalar kamini qilib beramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik 275 90-94 8000 kami bor. Bozor endi hali qilmagandir u to'g'ri. Endi boshlandi. Murojaat qilib olib ketasiz. 7000ni berib turaman. O'zi agar ochmoqchi. 96 juda afasiy joyga kelib olsizlar. Muzda qaranglar akalar. Asujit qilib qo'yganmiz ukam deyapti. Ham yo'q, yaxshi ukam demoqda. Yurish turishi muammo emas. Charchamayapsizmi aka? Old orqa qanaqa buni? Butun old orqa. Usitirlar o'ziniki mi aka? Old orqa butun akalar. Usitirlari o'ziniki, ham yo'g'i muammo emas. Xo'p, balonlarimiz deganlar 14 razmer balon. Muzda qaranglar, radnoylar, muzlar. Voshyu. Ichlarini ham ko'rinishlar. Limonim, polik Espera sidini ukam deyapti, Lacetti rul, barlar, holat, termizda choylari bilan ichlarini ham ko'ringlar, holatlari, patologlari ham mana bunaqangi. Va stoykalarini ham ko'ring o'sha. Tanirovkalar bo'lgan akalar. Qayerda kim mashina aka? Dokument bitib o'radi. Chinobodning mashinasi, dokument bitib o'radi, do'stlar. Mana fotoraniklarni ham ko'ringlar. Tramblor motor gazlari bor. Benzinga yuradi? Yuradi, benzinga yuradi. Benzin yuradi, do'stlar. Holati. Yaxshi. Qani akalar. Ana ko'ringlar holatini, ichki salon, kataloglari, eshiklarimiz. Afshubka, pafshubka ham yo'q chotdi. Orqa ochilami? Aka orqa ochilami? Puli qancha buni? 4000 Akalar kami bor, 4000 kami bor. Variant nima deb qo'ying? Variant yo'q, faqat naqdga. Bozor qildimi buni aka? Mana ko'ringlar, chokalar, shu mashina 99. Telefon nomeringizni ayting. 93 910 48 18 93 kodi bilan boyakalar telefon qilib olib ketaveramiz. Bo'ldiga sog' bo'ling. Bo'lgan. Xo'p, akalar. Voy! 99. Oppoqdan bufer qorasidan so'raganlar bor edi akalar. Mana kalpaylar Espero ko'ringlar holatini. Krasiya qanaqa shab? Bitta orqa eshigida bor. Bitta akalar orqa eshigida bor. Oldilari pech. Oldilari pech. Tusitira olmasmagan. Yo'q. Qayerdagi mashina? Toshkent. Dokument bitib o'radi. Motor hada voy, korobka. Xudo xolasa kamchilik yo'q akalar. Pechat hamma joyi, Atlant akkumulyator. Mana sizlarga holati. Benzin mashina. Ko'rganmi o'zingiz yo to'lka benzin yurganmisizlar? To'lka benzin. Umuman gaz qo'yilmaganmi? Akalar, faqat benzinga yurgan mashina. Mana sizlarga salonlarning ko'rinishlari, ichlarining holati. So'ragan, zakaz qilganlarga patolog, stoka, eshik ko'rinishlar. Qanday avtomobillarda ichlarining ham holatlari. Kelib ko'rib ketasiz. Yaxshi. Dokument yaxshi ukam deyapti. Texnik holati muammosi yo'q demoqda. To'lga benzin yurgan deyapti mana. Orqalarini ham ko'ringlar holatlari. Aka pulini qancha deyapsiz buni? 1800 ham bor deyapti aka. 4800 akalar kami bor. Variant qachi? Vosh gaz ko'rmagan, to'lga benzin yurgan. Zapas balonlar nima ishda turibdi? 98. Variant barter nima deymiz aka? Variant deb. Qulam oluramiz. 3.5 tepasida pul 3.5 bo'lsa. Akalar 3.5 tepasida bo'lsa, qolgani variant deyapti. Naqdga qancha qildi bozor? Naqdga hali qilmadi. Nomeringizni ayting. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki da reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz, do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan
bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 ming tali kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like deb bosinglar. 93-li. 93-li. 057. 057. 44-99. 44-99. Birodarlar, olib ketamiz. Bemalol telefon qilamiz. Ey. Xo'p, akalar, yili 2011. Propan, aka? Ana bo'lmasa akar. Kraskasi ikkita joyda bor dedingiz? Ha, eshik bilan karnizda bor jigarlar. 2011 metan, propan, benzin yuraveradi birachka demoqda. Murojaat qilib olib ketaverasizlar aka. Balonlarimiz mana ko'rishlari mumkin. Yurgani qancha aka? 300 mingga borib qoldi. Mana oldilari, motor 1.8, motor rasxod, xadavoy, korobka. Korobka qilingan, motor qilingan, akalar rasxoti yo'q. Salonlarimiz, koja, chexollar, linonim, polik, eshiklarimiz do'stlar, afshipka, akvaprint. Ha, avtomashinadan chiqib tushish joylari, ichlarini ham ko'rilar holatlarini. Patolog qismlari do'stlar, torpeda, xullas mashinani. Dokumentda muammosi yo'q aka. Dokumentdan bitoradi boy akalar. İçlerini hem bana koruyorlar, halatlarını. Aha, yakşı, avtomaşını. Arka tamonlarını hem köyümde genlerge, arka tamonlarını hem anaslarge koruyup, bir katar op getiriyor aslar, cigarları. Op bakını las ettiği sonra genlerge. Arka tamon dostlar, haydi botkendik, mi tane bor, pası da prafanı bor cigarlar. Hem de çoklar hemen dostlar koruyorlar halatlarını. Oh, şular aç kıyın da kadar soğudu açmayı koruyor. Muammomas. Puli qancha aka buni? 8.5 ming. Variant barterchi? Yo'q, variant barter yo'q, naq pulga. Bankchi. Bank bo'lsa bo'ladi. Bankka kelar, maslahat qilamiz, atak variant barter kelish olmaydi. Eshik bilan kanalizda degan men olgan paytda. Nomeringizni aytib qo'ying, aka keting. 93-li. 787-2506. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Akar benzin, gaz, propan, metan yuraveradigan mashina qidirayotganlarga mana imonda qish bop, sizlar bop aka, olib ketasizlar, murojaat qilasizlar. Bankka maslahat qilamiz, naqdga yokida bankka agar murojaat qilaverasizlar. Variant barter yo'q, telefon qilmanglar agar naqd pullar bo'lsa telefon qilinglar. Ha, siz tushmaysiz aka. Kraska qanaqa aka? Kraska bor, 20% bor. Hamma yo'q. Xo'p, jigarlar, Andijon mashina bozoridamiz. Qor ostida qolgan mashina bozor jigarlar. Mashina kam, lekin akar eplaymiz. Egasi ruxsat berganidan akar qasratib qo'yaveramiz. Tinchmisiz aka? 11 dediz aka yilini. Kraska qanaqa? Bor, 20% lekin butun, ichki yer almashmagan, kesilmagan. 20-30% kraskasi bor, lekin suvagi butun do'stlar, kosmetikaga qilingan, yechilmagan, ulanmagan, qirqilmagan deya. Motor 1.8 jigarlar, Lacetti. Yangi qilingan, garantiya bor. Mana ko'ringlar, gazlari bor, ichida gazi ham bor ekan. Jigarlar darajasi 80 ta desam, 100 ta gazi bor ekan. Benzinga ham? Benzinga yuradi akalar, benzin, gaz, xullas ham yo'q joyda. Qayerdiki bor ekan mashina? Mashina qayerdiki? Dokument muammo emas. Dokument jigarlar bitada bitadi. Bexijolat kelasiz, olasiz, minib gazini bosib yurasiz. Mana chiqib tushish joylari, sinchi hol, kojinni patolog qismlari, eshiklarimiz do'stlar, holatlari hamda avtomashina orqa tomonlariga mana bunaqangi do'stlar, chiroyli qilib qo'ygan. Mana do'stlar, ko'ringlar holatlarini, temir metan holat pollari, chap tomondan holati. Xo'p, akalar, Lacetti so'ragan birodarlarimizga jiyallar qorlari bilan. Aka, puli qancha buni? 82. 8200 kami bor. Jindi. Variantchi. Rasa bo'lsa bank oladi. Akalar, rasa bo'lsa bankini gaplashamiz. Barter bo'laveradi. Bo'laveradi. Telefon nomerini ayting. 91-li. 606. 7877. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hozir akalar. Akalar 5000 ga baraka bo'pti. 5000 ga. Kraskalar qanaqa edi aka buni? 2007. Assalomu alaykum. Mashhur bo'lamiz. Videoda tomosha qilasiz. Mashhur aka, sizlar oldinglarmi? Assalomu alaykum. Sizlar so'ylatmang. Nima gaplar? Qulluq bo'lsin, sizlar oldinglarmi? Aka, qulluq bo'lsin. Tinchmisiz? 2007 5000 ga ketdi. Gap so'z yo'q. To'ylarga mininglar. Mana aka, orqalarini nimadan ko'rsatib qo'y. Voy aka, sog' bo'ling. Xo'p, o'zimiz obunachilar. Qorda kelib olib ketyapti aka, mana sizlarga barakani udari. Turkiya qaysi shaharda bo'ldingiz aka? Istanbul.
Gor İstanbul. Aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Pulluq bo'lsa. Aka, men Lacetti uje qilganman. Bor syomkalarda sizlarga Cobalt ko'rsataman. 2013. Kalta qanaqa shepim? Oldida. Tegmabsizlar shekilli ko'zingizmi? Yo'q, yo'q. Atroflar yaxshimi, orqalari? Yaxshi. Yurgani qancha? 600 ming yurgan do'stlar. Avtomashina oppoq Cobalt so'ragan birodlarga. Mana balonlarni ham ko'rdilar, bir qator jigarlar holatlari. Ichki salon akalarim. Linonim, Polik, pozitsiya 1. Do'stlar, holatlar bu tomondan ham ko'rinishlari, sidinchi xol, patolog do'stlar. Aka qayerdagi mashina? Temir metallari bor, Qo'rg'on tepani mashinasi do'stlar. Motor, xadavoy, karobkalar yaxshimi? Do'stlar, motor, xadavoy, karobkalar ukam zo'r demoqda. Ana sizlarga oldi tomondan ham bitta motorlarini ko'rsatib qo'yay. Benzin, gaz? Benzin ham yuraveradi, gaz ham yuraveradi, muammo emas egalar. Ko'rasizlar holatini. Endi olgandan keyin ancha-muncha pardozi bor. Polibomni pardoz qilish kerak. Mana bu tomondan ham ko'rinishi. Puli qancha aka buni? 7,5 mingga beramiz. 7,5 mingga sotilishi. 5 ming puli borga ham beraveramiz. 5 ming puli borga variantga. Hamkor bankdan krediti bor 2 milliondan oyiga. 2 milliondan hamkor bankda do'stlar krediti bor, 5 ming puli borga ham gaplashamiz. Hozir to'shni ayta olasizmi kraskasini? Oldida. Eshigida ikkita joyda shilingan joyi bor. Ikkita joyda shilingan joyda bor jigarlar. Telefon nomeri 94lik. 974 974 0200 0200. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Birodarlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 5000 puli borga Cobalt jigarlar 7500 ga sotilishiga naqd kakalar xohlasizlar. Bankda oyiga 2 million so'mdan to'lov bor ekan deyapti. Banki bilan olaverasiz. Aloqaga chiqib olib ketinglar dedi. Hop, radnoylar sizlarga Gentra qop qorasidan yana bitta ko'rsatyapman. Ko'ringlar, kelinglar. O'zim shu sakadiskalar bilan, zavodchi sakadiskalar bilan tonirovkalar qilingan jigarlar, holat ko'rinishi, orqa tomon, old tomondan ham ko'rinishi jigarlar. Bemalol. Aka, baraka qilyapsizlar. Savdo qilyapsizmi? Bo'ldi, yili bilan pulini aytib qo'ying, ketaman. Yili 19. Aha. 110 mingga top toza. Pulini 12 ming deyapsiz. 12 ming kami bor. Sağ bo'ling aka. Bozori bo'lyapti ekan do'stlar, 2019 top toza, 12 ming kami bor. Ana sizlarga avtomashina bemalol murojaat qilib olib ketamiz. Yengil-yengil gazini bosinglar jigarlar. Aloqaga chiqa olasizlar.